Haqiqatdan ham vodiy bulbuli. Bir necha darg'a san'atkorlar qatorida bemalol bu insonni nomini tilga olsa bo'ladi. Har qanday davralarga kirgan chog'da albatta uloqni olib ketadi. Va hattoki sizni biz yaxshi ko'rgan singlimiz O'zbekiston xalq artisti Gulsanam xonim Mamazoitovaga ham ustozlik qiladi. Barchamizning suyuklimiz Otabek Muhammad Zohidga navbatadingizlar. Aziz chiroyli qarshiliklardan yemaysizlar. Olqishlarimiz azizlar. Ha, yaxshilar. Chaltiramiz. Bugungi shodiyanamizni aziz mehmoni betakror qo'shiqlar sohibi. Vodiyimiz bulbuli, estradamiz yulduzi Otabek Muhammad Zohidga chiroyli qarshiliklardan yemaysizlar. Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilgan barcha ustoz. Bugungi xursandchilik muborak bo'lsin. Diyoraxon Tangri taolo fazli karami bilan baxt bersin ilohim. Shunday ham o'zi alhamdulillah soliha qizimiz. Shu san'atkorlarimiz ichidagi eng soliha qizlarimizdan biri. Buni butun xalq biladi. Ilohim qo'sha qarisinlar. Bularning baxtiga sizlar sog' bo'linglar. Tashrif buyurgan mehmonlar hammalaringizni qadamlaringizga hasanot. Men endi yana bir dona san'atkorlar serob. Shuning uchun yana bir dona qo'shiq aytamizda, shuni qanaqa qo'shiq aytib bering? Raqsbob qo'shiq aytaymi? Bir tosh otdim panjaraga toq dedi, anasi chiqdi, qizim evde yo'q dedi, voy voy. Anasi chiqdi, qizim evde yo'q dedi, voy voy. İnanmasan gel yukarı bak dedi, armut dalda kız balkonda sallanır, vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı, vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı, vay vay. Rakıyla şarabı atalım mı, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı, vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı, vay vay. Rakıyla şarabı atalım mı, vay vay. Hey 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 hey. Demirciler demir dügen ocakta, şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta, vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta, vay vay. Öpüşürken yemek yandı ocakta, armut dalda kız balkonda sallanır, vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı, vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı, vay vay. Rakıyla şarabı atalım mı, vay vay. Demirciler demir dügen tunca olur, altın yüzük parmağıma güç olur, vay vay. Altın yüzük parmağıma güç olur, vay vay. Sevip sevip ayrılması güç olur, armut dalda kız balkonda sallanır, vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı, vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı, vay vay. Rakıyla şarabı katalım mı, vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı, vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı, vay vay.
Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoq emas bir ilm yalqarmoqlaringda. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoq emas bir ilm yalqarmoqlaringda. Jon rishtasi gajak tarmoqlaringda, yoqayotki zulfi yoqday o'roqlaringda, yoqroqning shaklidagi so'roqlaringda. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoqlaringda. Umid bog'lab visolimga orzuyim sochib, seni sevdim ham aqlim jonimdan kechib. Umid bog'lab visolimga orzuyim sochib, ishq otashi dillarjamdan baxtini ochib, ilk muhabbat olam aro nurini sochib, sevgi shami yondi o'sha taroblaringda. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoqlaringda. Seni yoldirgan sham emasdir iliklarimni, sonlar yotgan jon tomirin biliklarimni, biliklarimni. Seni yoldirgan sham emasdir iliklarimni, sonlar yotgan jon tomirin biliklarimni. Dog'larim so'g'ib bayraz ko'priklarimni, ayvoningga ustun bo'lgan ko'priklarimni, diyorlarim mashhurdir tavoqlaringda. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoqlaringda. Rishta bo'lsin jonimizda kokining gul yuz, samsarga salom eng o'zi kunduz. Nigorimning mardumida nigoring nur yuz, qani hanuz ole topay mayli o'sha ravoqlaringda. Jonim asir zulfingdagi ilmoqlaringda, ilmoqlaringda, so'roqlaringda, so'roqlaringda. Bir narsaga amin bo'lganmiz. Hali yillar mobaynidagi tajriba, ustoz shu fikrga o'zingiz ham qo'shilasiz. Yaxshi odamlarni mana shunaqa tadbiri, davrasi ham hamma shunaqa yaxshi holda o'tadi. Hozir davraga kirdik, hammaning yuzida tabassum, mehmonlar xush kelibsizlar O'zbekistonga. Sizlarni ko'rib xursand bo'ldik. Hammaning yuzida tabassum. Chunki ustozning o'zlari shunaqalar. Qatga borsalar yuzlarida tabassum. Iloyim mana shunaqa boshlangan hayotlari bundan-da go'zal tarzda davom etsin. E'tiborlaringiz uchun rahmat kattakon. Ustoz san'atkor Otabek Muhammad Zohidni chiroyli tarzda kiylar. Rahmat. Tashakkur.